Diqqat, videonun 8 yoş şekil medyalarga taqiqlanadi. Videoda kumorga oid kontent bor. Video muallifining shaxsiy fikri aks etgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 99 kanalining qadrli obunachilari. Bugun biz sizlar bilan Beach o'yinini o'ynab ko'rsataman. 150 ming simulyatsiyaga qo'yib boraman do'stlar. Qani ketdik. 300 ming simga dagon qilish to'g'ri keldi, chunki birinchisi o'xshamadi 150 ming simdan. Har bitta mag'lubiyatda dagon qilib boraveramiz do'stlar. Har doim 241 KFC'ngacha borishga harakat qilamiz. Undan yo'qda 2 ta qizil damlamacha chiqardi chunki. Qani. Chotki do'stlar. Chotki 1466 ming. 600 ming bilan 241 KFC'ni tashladik. 75 ming stavka qo'yib ketibman do'stlar. 3700 ming so'mga balansimiz yetib qoldi. 3800 ming so'm. 880 ming ushbu plusamiz do'stlar. 1 million so'm plusamiz do'stlar hozircha. Bizning promokodimiz BLR5 promokodi. Har bitta o'yinchiga 500% bonus beradi. Bizning Telegram kanalimiz BLR5 Telegram kanali orqali stavkalar, rozigrishlar, plyutalar o'ynaladi bu kanalda. 600 ming so'm dagon qilamiz do'stlar. YouTube kanalni ko'tarishga harakat qilamiz do'stlar. Like, comment, podpiska tugmalari bosib qo'yinglar. Sizlar qancha poddersha qilsanglar, mana shuncha chotki-chotki videolarni o'ynab sizlarga ham pulli to'lovlar berishga harakat qilaman do'stlar. Vaucherlar, rozigrishlar beriladi alim kanalda. Shunchaki YouTube kanalni ko'tarish kerak. Ko'tarilgandan so'ng sizlarga ham katta-katta yutuqlarni beraman do'stlar. Ana 300 ming so'm bilan do'stlar. Somuz ijib 1,5 million so'mga oshgan do'stlar. 3 million so'm bilan kirgan edik bu uyinga. Yaxshi do'stlar, 300 ming so'm bilan ushladik 2 qop kapsent, yana 75 ming so'mdan stavka qilib boraman. Har bitta uyinga. Qandaysizlar? Rezilini simulyatsiyaga qo'yib beraman do'stlar. 241 kelsin, chot kelsinlar, 365 bir ming so'm. Bir ming 200 ming so'mga dagon qildim do'stlar. Bilet o'xshamay qoldi dagonimiz. Ikkinchi marta dagon 1 ming 200 ming so'm bilan. O'xshadi desizlar, 1 ming 200 ming so'm bilan 241 kelsinni ushladik desizlar. Hisobimiz 4 million so'mga yetdi. 5 million so'mga chiqargandik. Hozircha 500 ming minusdamiz. Minus deb bo'lmaydi, chunki 3 million so'm bilan kirganmiz. Yaxshi desizlar, 4977 ming. Opa. 600 let rashk etdi. Ham desizlar, 361 ming so'm bilan yaxshi desizlar. Plusga kirib boshladik 300 ming so'm bilan. Dagonimiz o'xshamadi, 600 ming so'm bilan harakat qilib beramiz. Bo'ldi bo'ldi, chotki chotki do'stlar, 5,5 million so'mga yetkazdik mablag'imizni. 300 ming so'm bilan qani, 6 million so'mni bo'lganda uyni tark etaman desa 600 ming so'm bilan qani, yana bitta 600 ming so'm bilan bersa chotki do'stlar, shu yerda uyni to'xtataman desa like, comment, podpiska bosib qo'yinglar.